нар тууп ташаад гээд хөлнө кимид үү утгыз бол бошго сүт көрсөн хоризонт көрсөн шу нарсаны мал бруны хаккыны талап кылган жок бруны хаккыны еген жоюм жок fuqaro Olimjonaga oqlangandan keyin ya'ni 2023 yil iyul oyida oqlangandan keyin undan keyin kassatsiya tartibida oliy sud ko'rib chiqdi undan keyin apellyatsiya tartibida yana jinoyat ishlari bo'yicha toshkent viloyati sudi ko'rib chiqdi undan tashqari hozir taftish tartibida ko'rib chiqilyapti shuncha sudda da'vogar yo'q manfaatdor kim lekin mantiqan o'yladi qarz berganman deyapti man qarz olmaganman deyapman qarz berganing isbotlab beribdi bironta holatda isbotlab berolmayapti lekin shunday aybdormi audio video zapisga ruxsat berilgan sudda fuqaro yutib chiqyapti Shamsiyev Olimjon aka audio video zapisga ruxsat berilmagan sudlarda Shamsiyev Olim aka yutqazib chiqyapti siz qoyilmisiz eng qiziq holat ikkita fuqaroni orasidagi bo'lgan holat jinoyat ishigacha darajasiga ko'tarilgan na asos na isbot na boshqa bir faktori bor isbotsiz da'vogarsiz sudlarni o'tkazishdan maqsad nima 20 yildan oshiq hokimiyat tizimida ishlab kelayotgan fuqaroni yoki xodimlarni sindirishmi yo'q deyapti oxirida shu savol tergovda shu ko'rsatmani siz bergan ekansizku o'shandan kelib chiqib biz bu savollar berdik deb advokatlar savol bersa tergovdagi ko'rsatmamni man o'zimni og'zim bilan gapirmaganman bermaganman buni tergovchi yozib bergan hurmatli rahbarlar man bu videoni e'lon qilishdan maqsadim fuqarolarda davlat organiga nisbatan ishonchsizlik uyg'otish emas bor narsa boricha isbot dalili bilan taqdim etilyapti menga ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 201 202 moddalarini eslatish shart emas shundoq ayblov xulosasida nima yozilgan bo'lsa shundoq nusxa olib turib hukm o'qib yuboryapti umumiy og'zaki gaplar bilan hammasi bo'lib kelayotgan narsa mana shu 2 yildan beri og'zaki u bunaqa dedi bu bunaqa dedi bilan bo'lib kelayotgan narsa yana bir ajablantirgan narsa sudlardan axborot olish to'g'risidagi plenum qarorini 14 bandida yozib qo'yibdiki taraflarning ruxsati bilan roziligi bilan audio yoki video zapisga ruxsat berishi mumkin sudya deb yozib qo'yibdi arizachi yo'q taraflarni to'liq ishtirokisiz yolg'ondan so'rash vaqtida audio yoki video zapisga ruxsat berishmayapti va o'sha ruxsat berilmagan sudda Shamsiyev Olim aka yutqazib chiqyapti hammaga salom qadrli El Power kuzatuvchilari biz Shamsiyev Olim akani ishlari masalasi bo'yicha biz bu uchinchi chiqishimiz sababi masala yechilmayapti Shamsiyev Olim akani ishlari prokuratura va sud o'rtasida koptuv bo'lib 2 yil mobaynida hal etilmayapti bu ish aslida o'zi 2021 yil boshlanib 2022 yilda tergov boshlanib mana hozirgi kunga qadar masala o'z yechimini topmayapti biz bu masalada bundan oldin 2 marta video murojaat qilganmiz video murojaat qilib barcha dalillarni keltirganmiz lekin ijobiy natija bo'lmadi fuqaro shu fuqaro bir marta oqlandi bir marta aybdor deb topildi xullas mana shunaqa o'yinlar bo'lib yotibdi bu bo'yicha noto'g'ri hukm chiqarilgan sudyalar bo'yicha hozir intizomiy jazolar tayinlangan hozir o'zlaridan batafsil eshitamiz diqqat qilasizlar bu jiddiy video murojaat bo'ladi yuqoridagilarga hozir biz sizlarga batafsil qisqa lo'nda tushunarli qilib sizlarga yetkazishga harakat qilamiz Olim aka biz siz bilan 2 yil mobaynida salkam birgamiz to'g'ri bir xursand bo'ldik oqlanganingizga bir xafa bo'ldik boshqa masalalar bo'lib ketdi hozir bizni obunachilarimizga bizni kuzatadigan respublika darajasidagi rahbarlarga muammoni batafsil yetkazib berishimiz kerak endi bizga batafsil gapirib bersangiz bu aslida o'zi nimadan boshlandi kim sizni ustingizdan da'vo qildi siz kim ustingizdan da'vo qildingiz undan keyingi huquqiy jarayonlar qanday bo'ldi tergov qanday bo'ldi birinchi instansiya apellyatsiya taftish kassatsiyalar qanday bo'ldi qisqa lo'nda bitta bizga tushuntirib bering rahmat Behrujon o'zi to'g'risi masalani oxiriga yetkazib tushunib yetolmayman tagiga mohiyatiga bundan kimdir manfaatdormi kimgadir kerakmi
bu menga qorong'u, lekin qo'limdagi asosli hujjatlar asosida keltirishga harakat qilaman. O'zi asli kelib chiqishi buni 21 yil boshlangan, fevral oyida. Ya'niki, o'sha paytda Chirchiq shahar hokimligida ishlab kelayotgan davrimda bir fuqaro bilan ish yuzasidan tanishib, o'sha fuqaro ishonchimga kirib, aldov yo'li bilan bandan ma'lum bir miqdorda mablag' olgandan keyin men majbur bo'lganman. Davlat xavfsizlik xizmatiga murojaat qilishga. Fuqaroning xatti-harakatlaridan norozi bo'lib. Fuqaroning xatti-harakatlaridan norozi bo'lib. Ular baraka topsin, rahmat. Haqiqatda fuqaro Rahmatov ustidan jinoiy ish qo'zg'ab, belgilangan tartibda tergov jarayonini o'tkazishdi. O'sha davrda unga nisbatan tegishli choralar ko'rildi. Lekin o'sha davrda unga ehtiyot chorasi qo'llanilgan paytda Rahmatov, ya'ni ehtiyot chorasi asosida vaqtinchalik hibsxonada saqlanayotgan vaqtda har xil uydirma, qo'shma, bo'lmagan yolg'on ma'lumotlarni mana ustimdan yozib, ya'niki o'zini vijdonan to'g'ri ko'rsatib taqdim qilishni boshladi. Endi holatga o'sha holatga qisqacha to'xtatib o'tirman. O'sha demak, shu yergacha bitta tushuntirish berib ketamiz. Hurmatli Elpavar kuzatuvchilari va hurmatli rahbarlar, Shamsiyev Olimjonaga bir fuqaroni xatti-harakatlardan norozi bo'lib Davlat xavfsizlik xizmatiga murojaat qiladi. Davlat xavfsizlik xizmati tergov harakatlarini olib borib, ushbu fuqaroni ehtiyot chorasini, qamoq ehtiyot chorasini qo'llab hibsga olgandan keyin u odam qarshi ariza berib, Shamsiyev olmagani ustidan yozadi va ish shundan boshlanib ketadi. Behruja, mana shu fuqaroni, Rahmat Ruslanni bir emas, ikki emas, mana shu pushaymon xatlari o'sha davrda yozilgan. Pushaymon xat yozyapti. Nima mazmunda yozgan? Ya'niki, men uni ishonchiga kirib olib, o'zimni manfaatlarim evaziga ma'lum bir miqdorda mablag'ni olganmishman. Lekin mana qarang, agar bunda faktlar bor, bittani 15 fevralda pushaymon xatli yozyapti. Undan keyin ma'lum bir vaqt o'tirib 20 fevral yana bir pushaymon xat yozyapti. Undan keyin yana pushaymon xat yozyapti. Yuzlashtirish bayonnomasi bilan tanishdim deb. Undan keyin yana bir pushaymon xat yozyapti. Ya'niki bu Rahmatov o'tirib qanday qilib o'zini arazli maqsadlar, mana qasddan qasdini olish maqsadida shuncha narsani yozib, tergov organlarini chalg'itib, ularni ishonchiga kirib, menga nisbatan jinoyat kodeksining 205 moddasi bilan ish qo'zg'atishga erishyapti noqonuniy. Bu o'z navbatida Toshkent viloyat prokuraturasi tomonidan ko'rib chiqilyapti. O'sha davrda ko'rib chiqilgandan keyin ular ham bu yerda jinoyat alomati mavjud deb turib, yoniga 168 modda jinoyat kodeksini 4 qismi bilan aybdor deb topib turib, meni sud instansiyasiga jo'natyapti. 22 yil noyabr dekabr oylarida Qibray tumani jinoiy ishlar bo'yicha sudi raisi sudyasi Boboyev tomonidan sud olib borilyapti. Sud jarayonida guvohlar ishtirok etyapti. Ya'niki Rahmatov taqdim qilgan guvohlar. Bor yo'g'i 2-3 nafar kelyapti. U yerda 10 oshiq guvoh deb taqdim qilyapti, lekin 2 nafar, 3 nafar uzoq bilan. Ayblov xulosasida nechta guvoh? Ayblov xulosasida 10-11 ta guvoh ko'rsatishgan. Nechta keldi? Bor yo'g'i 2 nafar, 3 nafar guvoh kelyapti. 2 nafar, 3 nafar guvoh kelyapti. Guvohlar, ya'ni bitta qisqacha bitta guvoh fikrini aytib o'taman. O'sha yerda endi bir sigir sotuvchi ayol o'zini tili bilan birinchi instansiyada aytyapti. Tergov jarayonida surishtiruvda siz ko'rsatma bergan ekansiz. Mana shunday deb. Siz buni nima tasdiqlaysizmi deb so'rashyapti. U ayol o'zining gapini aytyapti. Yo'q, tergov jarayonida men bu ko'rsatmani bermaganman. Menga tergovchining so'zlari, ekspertga men qo'l qo'yib berganman. Men
etken narsasiga ko'p qo'l berganman. O'zini xohlab ko'rsatma berib, o'zi yozmagan. O'zi na so'ralyapti, sud tergov jarayoni so'ralyapti. Vaziyatga oydinlik kiritilyapti, har bir holat bo'yicha. Barchasini inkor qilyapti. Yo'q, deyapti. Oxirida shu savol, tergovda shu ko'rsatma siz bergan ekansiz-ku, o'shandan kelib chiqib biz bu savolni berdik deb advokatlar savol bersa, tergovdagi ko'rsatmamni men o'zim bilan gapirmaganman, bermaganman. Buni tergovchi yozib bergan. Shu yozib bergan narsaga men qo'l qo'yib imzolab berganman, deyapti. Demak, yollanma guvoh bo'lib chiqdi. Endi yollanma guvoh deymizmi, qalbaki guvoh deymizmi, endi u ommaga havola. Men o'zim oqlash niyatim ham yo'q. Endi holat 11 ta guvoh tergovda analik kiritib yozgan narsasini xuddi shunday ligicha qoldirib, ya'ni rahmat o'sha joyda birikta ko'rsatmalardan o'zi voz kechyapti. Ya'ni ki asoslar bera olmagandan keyin men roziman shu ko'rsatmalarimga deb voz kechyapti. Ularni ham inobatga olmayapti. Tergovda ko'rsatma bergan u fuqaroni ham gap inobatga olinmayapti. Protokollashtirilmayapti hech narsa. Protokollarni so'rasak taqdim etilmayapti. Shunda ayblov xulosasida nima yozilgan bo'lsa, shunda nusxa olib turib hukm o'qib yuboryapti. Ya'niki 205-modda chiqarib tashlanyapti. Ya'ni 205-modda bilsangiz Behruzjon mansabni soxtakorligi, mansab suiiste'mol qilish. Demak, men mansabimni suiiste'mol qilmagan bo'lib chiqyapman, lekin 168-moddani qoldiryapti-da hukm o'qiyapti. O'z navbatda ushbu holatdan norozi bo'lgan holda birinchi instansiyani hukmidan norozi bo'lib, keyin apellyatsiyaga murojaat qildik. Apellyatsiya instansiyasi raislik etuvchi Ashirmatov ish yurituvidagi Qodirov boshchiligida 3 hay'at olib bordi. Men ulardan minnatdorman. Minnatdorligimning sababi har bitta holatni, har bitta guvohni birma-bir so'roq qilishdi tergov. Sud tergov jarayonida birma-bir so'roq qilishdi. Hech qanaqa to'sqinlik bo'lgani yo'q. Hech qanaqa bir g'ayrioddiy holatlar bo'lgani yo'q. Zapis iltimos qilsak, qanoatlantirishdi zapis qilishi. Boshqa narsani iltimos qilsak, hech qanaqa raddiya yo'q. Ochiq sud majlisi bo'lib o'tdi. 11 ta guvohdan 10 ta guvoh ishtirok etdi. Bitta guvoh ishtirok etmadi, sababiki u boshqa davlatga ko'chib ketganligi uchun. Lekin har bitta guvohni, har bitta holati bo'yicha ochiqga o'sha paytda zapis qilingan holatini hammasini to'liq audio yozuvga olib har bittasini stenogramma, ya'niki o'sha so'zlashuvdagi savol-javobda, mana misol uchun Ibragimov guvoh, mana Akramov guvoh, Durjinin degan Zokirov, mana shu yerda Kiyev Botir degan guvoh, Ganiyev, mana hamma guvoh, Smatrov degan guvohlarning hammasini ko'rsatmasi stenogramma qilib rasmiy tasdiqlab oldik. Ya'niki har bitta guvohni har bitta holat bo'yicha savol javob bo'ldi. Birontasi guvohlarni mani tanishini, mani bilishini, men bilan aloqa bo'lganligini tasdiqlagani yo'q. Endi eng qiziq holat Behruzjon. Murojaatchi, ya'ni da'vogar Rahmatov Ruslan da'vo qilgan davrda ham o'zini ko'rsatmasida ushbu epizodlardagi holatlar yuzasidan guvohingiz bormi? Ya'niki qaysidir moddiy qarzni, ya'ni menga qarz berganman deb da'vo qilgan, qarzni Shamsiyevga berganingizda guvohingiz bormi deganda bironta holatda na guvohi, na mana tilxatim qarz olganligim to'g'risida, na kimdir uni zapisi yoki boshqa narsa tasdiqlovchi bironta bir asos taqdim eta olmagan. Umumiy og'zaki gaplar bilan hammasi bo'lib ketgan narsa. Mana shu 2 yildan beri og'zaki u bunaqa dedi, bu bunaqa dedi bilan bo'lib ketgan narsa. Maqbul dalil yo'q. Maqbul dalil yo'q. Apellyatsiya instansiyasi har bitta guvohni ko'rib, har bitta guvoh ko'rsatmasidan kelib chiqib, rahmat deyman. Shular adolona, oqilona hukm chiqarib, oqilona hukmi chiqdi. Ya'niki menga Jinoyat kodeksining 83-moddasini qo'llab turib, reabilitatsiya qilindim. O'z navbatida reabilitatsiya qilingandan keyin o'sha davrda menga nisbatan ehtiyot chorasi qo'llanilgan paytda meni o'zimni tug'ishgan opam Razoqova Hilola
o'sha uydirma orqali ishirilgan bir summa 816 million so'mni men uchun qarz olib, men uchun qarz olib o'sha bankka prokuraturani depozit hisob raqamiga qo'ydi. Qo'yganlar. Sabab uni qo'yishdan sababi asosiy maqsadiki shu ehtiyot chorasi menga kvitansiyalar bor. 816 million 274 ming 220 so'm. Undan tashqari yana 15 million so'm garov pulini qo'yib shu ukam ichkarida o'tirmasin, tashqarida o'tursin degan maqsadda qo'yganlar. Vaholanki buni isboti yo'q. Tasdiqlovchi hujjati yo'q birontasini. Isbot yo'q narsaga pul undirish bo'lgan. Buni qo'ydirishgan, qo'ydirgandan keyin menga nisbatan ehtiyot chorasi o'zgartirilib, oshiqda qolganman. O'sha polisi tartibida ko'rib chiqilgan ishda oqlandingiz. Oqlandim. O'sha pul yer dedim. To'g'ri. O'sha pul depozitdan hukm olganimdan keyin o'sha pulni endi qaytarishim kerak. Uni sud qarorida ko'rsatildi. Sud qarorida ko'rsatilgan. Qaytarish uchun tegishli tartibda ijro sud ijrolariga murojaat qildik. Murojaatchilar belgilangan tartibda depozitni yetish bo'yicha murojaat qilindi. O'sha narsa 21-20 avgust kuni ijro varaqasi Toshkent viloyat prokuraturasiga kelib tushgandan keyin ertasi kuni kun o'tmay viloyat prokuraturasi tomonidan Toshkent viloyat prokuraturasi tomonidan oqlov hukmini bekor qilish bo'yicha protest kiritildi, kassatsiya tartibida ko'rib chiqishgan. Endi men yurist emasman. Avvaldan aytaman. Yurist emasman. Shu kassatsiya instansiyasida ishtirok etganimizda ham shu epizodlarning hammasini o'qib eshittirishdi. Avval xulosa kelingan deyishdi. Men bularga yuridik baho beradigan inson emasman. Lekin mantiqqa to'g'ri keladigan yondashuv bo'lish kerakda. Mantiqqa to'g'ri kelmaydigan holatlar bor. Ya'ni qo'llarida sud tergov jarayonidagi har bitta holatni audio yozug'i, undan tashqari stenogrammasi bo'la turib, ya'niki asos yetarli bo'lmasligini tasdiqlovchi hujjatlar bo'la turib, baho berish bo'yicha kassatsiya instansiyasiga oliy sudga berishdi. Oliy sud o'z navbatida bu narsaga to'g'ri qaraydimi degan umidda oliy sudda ham ishtirok etdik. Oliy sudni kassatsiya instansiyasi Tolibbayev, Halilov, Mamadaliyevlar ishtirokida bo'lib o'tdi. Bular ham nima qilishdi? Bular ham shu birinchi instansiya nima qilgan bo'lsa, xuddi o'sha o'rinda shunda kopirit vstavit degan funksiya bor. Oliy sudda. Ha. Elektronni Wordda bo'ladi. Shuni tashaladi. Kopirit bu varaq o'tkaziladi, tagiga to'rtta familiya o'zgartiradi. Shunda hamki men endi balkim uzrku Oliy sudni ajrimidagi holatni qisqacha to'xtalib o'tmoqchiman. Shamsiyev Olimjon Patxullaovga nisbatan chiqarilgan jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent shahar e'tibor beringlar. Toshkent shahar vaholanki bu Toshkent viloyatida ko'rildi. Toshkent viloyati ko'rildi. Sud apellyatsiya instansiyasining 2023 yil 19 iyuldagi ajrimi vaholanki hukm chiqarilgan. Bekor qilinsin. Jinoyat ishi yangidan apellyatsiya instansiyasi sudiga ko'rish uchun yuborilsin. Oliy suddagi jinoyat ishlari bo'yicha 3ta hay'at a'zolari, 3ta suddan iborat hay'at a'zolari shunaqa mana kulgili xatoga qo'yishgan. Hozir olim aka mana bu yerda oliy kassatsiya tartibida ko'rib chiqdi oliy sud. Shahar viloyat sudini qarorini bekor qilmoqchi bo'lib, xatoga yo'l qo'yib, shahar sudini qarorini bekor qildi. Ajrimini, to'g'rimi? Mantiqan shunaqa bo'lyapti. Bundan kelib chiqadiki, hukm bekor bo'lmagan. Sizni hukmingiz bekor bo'lmagan. Yo'q, endi mana oliy sudni 3ta hurmatli sudyasi imzolagan ajrimini aytayapman, boshqa narsa emas. Bor narsa haqida gapiriladi. Oliy sud sudyalari mana shunaqa kulgili xatoga yo'l qo'yishgan. Endi holat mayli, bunisiga ham to'g'ri. Qattadir xato ketgandir deb o'yladik balkim. Sud bir kun bo'ldi. Bir marta chaqirishdi, bo'ldi. Bir kunda yumaloq ishni qilib tashlashdi. E'tibor beramiz.
Oliy sudi kassatsiya tartibida ishni bir kunda ko'rib chiqqan. Lekin birinchi instansiya 2 oy, 3 oyga yaqin, keyingi instansiyalar 3 oy, ular ham 2 oyga yaqin ishni ko'rib chiqishyapti. Lekin Oliy sud bir kunda ko'rib chiqqan. Bir marta chaqirishdi, biz siz ishingiz bilan tanishdik. Siz protez bilan tanishdingizmi deydi. Oxirlangi men protezni 2-3 marta so'raganman, beringlar. Men tanishdim. Yo, tanishmadim men protez bilan. Bu musa tanışıp çıkışınızda kaç vakit gerek? Bana protestler nüshan olayım da şu tuzda tanışıp çıkayım da işte. Dedim, hayır tanışıp çıkamadım. Ben protest hızlı etkenimde ben ettim yani avalan var, yüz istemez ben. Öyle ki mantıklı doğru kim edin, hızlı kıp. Uşucuyla hop demek ki asasen degen sağolge apelatsiya instansiyası Oliy sud plenumining kararı noto'g'ri qo'llangan. Hop, ben onu kattan bakalım. Sudyaning bir savolları menga ajab to'g'ri eshitildi. Siz oqlangan ekansiz. Nimaga sizga nisbatan tuhmat qilingan insonga nisbatan chora ko'rilmadi? Ay, endi u chora ko'rish ko'rmaslik mana vakolatim doirasidagi narsa emas-ku. Uni alohida mana meni ishimga o'xshab turib, qajdir ishdan alohida ajratib olib ham chora ko'rilsa bo'ladi-ku. U mayli, endi men ularni muhokama qilmoqchi emasman. Nu haqiqat shu. Bor narsani shu. Bor narsani aytmoqchi. Xullas, Oliy sud sudyalari 3ta sudya ko'r-ko'rona ko'rdi ishda. Bu mening fikrim. Chunki men ham shu yerda bo'lganman. Bu mening fikrim bu. Rostdan ham ko'r-ko'rona ko'rishdi. Endi keyingi instansiyalarni ko'rasiz. Oliy sudda kassatsiya tartibida ko'rildi-da, ish apellyatsiya tartibida ko'rilsin deb Toshkent viloyati sudiga yana qaytarildi. To'g'rimi? To'g'ri. To'g'ri aytasiz. Siz Behrojon Toshkent viloyatiga yana apellyatsiyaga qaytib keldik. Toshkent viloyati apellyatsiya instansiyasi Sulaymonov boshchiligida raislik qiluvchi ish olib borishdi. Sudyalar Hadiya Hayat sudyalar Izzatov, Ahmedovdan iborat. Boshidan mahkum boshlandi. Yana guvohlar yo'q. E'tibor beraylik, Oliy sudda da'vogar arizachi ishtirok etdimi? Yo, Oliy sudda da'vogar ishtirok etgani yo'q. Men shunga hayronman. Tasavvur qilasizmi? Sud jarayoni bo'ldi, arizachi yo'q. Ayblanuvchi bor, ayblanuvchi o'zi bilan ish ko'rishyapti. Bu narsa Toshkent viloyati sudida ham takrorlandi, to'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. Biz so'rayapmiz. Bu qani da'vogar, da'vogar kim? Fuqaroviy da'vogar bor-ku, to'g'rimi? U yozgan-ku, mani pulimni olib qo'ydi deb turib tuhmatlanib yozgan-ku. Qani uni keltiringlar, biz savol-javob qilaylik. Bu qaydadan apellyatsiya instansiyasi ko'rib chiqyapti-ku, sud tergovini xolisona o'tkazish kerak-ku, mana Oliy sudni ajrimini yozib qo'yibdi, jinoyat ishini yangidan apellyatsiya instansiyasi sudga ko'rish uchun yuborilsin. Deyapti-ku, to'liq mana yozibdi, mana ish yangidan apellyatsiya instansiyasida ko'rilishida ish bo'yicha isbotlanishi lozim bo'lgan barcha holatlar va protestdagi vajlar sinchkovlik bilan har tomonlama to'liq va xolisona tekshirib chiqilishi, ishda mavjud bo'lgan kamchilik, qarama-qarshilik va noaniqliklar bartaraf etilishi, shundan so'nggina ish bo'yicha qonuniy to'xtamga kelinishi lozim deb ko'rsatib o'tilyapti. Oliy sudning ushbu talablari apellyatsiya sudida bajarilmadi. Shunda men ham ishtirok etganman. Bu yerda da'vogar yo'q edi. Kulgili jihati shunda, da'vogar yo'q, lekin apellyatsiya sudi qaror chiqardi. Endi qoyilandi. Qarsaklar boshqa. Dahshat bu. Juda kulgili. Aka, apellyatsiya instansiyasida nechta guvohdan nechtasi ishtirok etdi? Da'vogar ishtirok etmadi, to'g'rimi? Da'vogar umuman ishtirok etgani yo'q. Keltirish olmadi, kelmadi. Bahona nima? Da'vogar yo'q, topa olmaymiz. Da'vogar yo'q, topa olmaymiz. Nechta guvoh keldi? Guvoh kelgan bo'lsa, bitta. İkisi de ona guvoh keldi. İki yarım ay sud bo'ldi, ikki yarım ay sud bo'ldi. To'rttasi qoldirildi. İkita guvoh keldi. İkita guvohni eshitishdi. Bo'lmasa vaholanki undan oldingi apellyatsiya instansiyasidagi barcha guvohlarni audio, stenogrammani taqdim qilgan bo'lsam ham inobatga olish tugur. Umuman eshitgan ham yo'q. Toshkent viloyati sudida shunaqa ishlar bo'ldi. Jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent viloyati sudida mana shunaqa ishlar bo'ldi. Oliy sudning yuqoridagi talablarini bir donasi ham bajarilmadi. Tasavvur qildingizmi? Sizni ustingizdan kimdir yozgan, siz jinoyat javobgarlikka tortilgansiz, lekin u apellyatsiya tartibida ishtirok etmaydi. Guvohlar ishtirok etmaydi, lekin ayblanuvchi ayblanib qolib ketadi. Tasavvur qildingizmi? Endi bu keyingi bu sudda qoralandi. Bu sud o'zini ajrimi chiqardi. Ya'niki
birinchi instansiyasi, ya'ni birinchi Boboyev chiqargan qoralaganni u ham xuddi shundan olishdi. Ya, eng qiziq holat etaman, aytgancha ishtirok etdingiz, men iltimos qildim. Holatni xolisona ochiq sud bo'lganligi uchun audio zapis olib boraylik deb iltimosnoma kiritdim. Shu yerga bitta e'tibor beraylik. Audio zapisga Qibrayda ruxsat berishmadi birinchi instansiyada. Apellyatsiya sudida audio zapis videoga ruxsat berishdi, olim aka oqlandi. Undan keyin oliy sudga ruxsat berishmadi, aybdor deb topildi. Apellyatsiya sudida ruxsat berishmadi audio videosiga, yana aybdor deb topildi. Hozirda taftish tartibida ko'rib chiqilyapti, unga ham audio va video zapisga ruxsat berilmagan. Yo'q, oldin o'tib ketib qoldingiz, o'tdi boshqa holatlar ham bir hali. O'z navbatida Toshkent viloyati sudyalariga aniqroq, ayniqsa sudyalariga nisbatan menda ishonchsizlik vujudga keldi. Rahmat prezidentimiz tashabbuslari bilan Oliy sud bilan sudyalar hay'ati kengashi alohida bir-biridan mustaqil qilib qo'yilgan. Ya'niki sudyalar hay'ati kengashi ular sudyalarning qonuniy faoliyatini ustidan nazorat qiluvchi organ sifatida faoliyatini olib boradi. O'z navbatida birinchi instansiya sudida sudyalik qilgan Boboyevni sudyalik etikasiga, sudyalik odobiga rioya qilmaganligi yuzasidan men majbur bo'ldim bu holatdan keyin murojaat qilishga. Murojaat qildim. Rahmat avvalambor. Rahmat nimagaki ular o'z navbatida qonun bilan berilgan vakolat doirasida xizmat tekshiruvi o'tkazishdi. Xizmat tekshiruvi o'tkazib Boboyev xatti-harakatlarida men keltirgan vajli tasdig'ini topganligi va Boboyevga nisbatan intizomiy ish qo'zg'atilganligini ma'lum qilishdi 4-iyulda joriy yilda. Bu xat Toshkent viloyat sudini o'sha sudyalar inspeksiyasi hay'at kengashi birinchi instansiyada ishni ko'rib chiqqan Boboyevni xatti-harakatlariga nisbatan xizmat tekshiruvi tayinlab, uni xatti-harakatlarida huquqbuzarlik alomatlarining borligi sabab jazolashgani haqidagi xat bu. Noto'g'ri ko'rilganligi haqidagi xat. Ommaga e'lon qilmoqchiman. Endi men bu yuqoridagi fikrim olmagan. Audio va video zapisga ruxsat berilgan sudda yutib chiqyapsiz deb, ruxsat berilmagan sudlarda yutqazmoqsiz. Mani eng ajablantirgan narsa shu. Yana bir ajablantirgan narsa sudlardan axborot olish to'g'risidagi plenum qarorini 14-bandida yozib qo'yibdiki, taraflarning ruxsati bilan, roziligi bilan audio yoki video zapisga ruxsat berishi mumkin sudya deb yozib qo'yibdi. Lekin taraflarning ishtirokisiz so'ramasdan ulardan audio yoki video zapisga ruxsat bermayapti. Bu esa ayblanuvchiga shubha keltirib chiqyapti. Shu jumladan menga ham sababi arizachi yo'q, taraflarni to'liq ishtirokisiz yolg'ondan so'rashyaptida audio yoki video zapisga ruxsat berishmayapti. Va o'sha ruxsat berilmagan sudda Shamsiyev olim aka yutqazib chiqyapti. Mehrijon to'g'ri aytyapsiz. Fikringizga 100% qo'shilaman. Bu holat yana takrorlanishiga shubham bor. Sababini aytaman. To'g'risi, ikki marta o'z guvohi bo'ldingiz Toshkent viloyatida ko'rib chiqildi. Uchta sudya ko'rdi, xolisona ko'rdi, oqladi, asossiz dalillarga asosan. Yana boshqa uchta sudya ko'rdi, aybdor deb topdi. Bironta guvohi eshitmadi, deyarli aybdor deb top qanoatlantirdi. Menda Toshkent viloyati sudyalariga nisbatan shubham vujudga keldi. O'sha shubhamdan kelib chiqib taftish instansiyasiga murojaat qildik. Toshkent viloyatiga yana xuddi shunday taftish instansiyasiga murojaat qildik. Birinchi kuni boshlangan kuni biz advokat bilan kelishib raddiya berdik. Ya'niki raddiya nimadan iborat? Mazkur ishni Toshkent viloyatida emas, boshqa hududdagi sud tomonidan ko'rib chiqilishi. Ya'niki bu Toshkent viloyatida ushbu ish bir emas, ikki marotaba ko'rib chiqildi. Bir emas, olti sudya tomonidan ko'rib chiqildi. Sizning ishingizda ishtirok etmagan sudya qoldimi o'zi? Sanoqli qoldi. Sanoqli qoldi. Ya'ni Toshkent viloyatida deyarli endi agar bilmadim, ya'ni shu kech bo'lsa balkim barcha sudyalar ko'rib chiqadi. Raddiya berdik. Afsuski raddiyani
qanoatlantirishim sudni, sudyani xohishiga ko'ra bo'lar ekan. Muzokara qilishdi, boshqa qilishdi, raddiyam qanoatlantirishdi. Undan keyin yana iltimosnoma bor. Og'zaki ravishda murojaat qildim. Bu ochiq sud majlisi, hurmatli kengash a'zolari. Shu sudni audio yozuvga yozib boraylik degan savolimga uni ham qanoatlantirishmadi. Boyagi aytilgan gapga. To'g'risi Toshkent viloyati sudiga mani ishonchsizligim bor. Xolisona, adolona ko'rilishi kerak. Shunga aytmoqchimanki, hozirgi kunda ko'p chiqilyapti. Ko'p chiqilyapti, jarayon ketyapti. Hozir ham da'volar yo'q. O'zbekiston Respublikasi jinoyat protsessual kodeksi. Haqiqatni aniqlash, surishtiruvchi, tergovchi, prokuror va sud jinoyat yuz berganligini, uning sodir etilishida kim aybdorligini, shuningdek, u bilan bog'liq barcha holatlar aniqlanishi shart deb qo'yilgan. Aniqlanishi shart deb qo'yilgan. Orqada keyingi moddada 23-chi moddada yozib qo'yibdiki, davlat va fuqaro o'rtasidagi barcha noaniqliklar aybdorlanuvchi yoki fuqaroning foydasiga hal etiladi degan yozuv ham bor. Ular hozir na aniqlanishdi, na shubhalarga oydinlik kiritishdi, lekin birinchi instansiyaning qarorini kuchida qoldirishdi. Aybdor yo'q, takrorlayman. Javobgar yo'q, guvohlar yo'q. Audio yoki video yozuvga ruxsat yo'q. Raddiyalarga rad qilingan. Qanaqa sud bu? 463-modda ayblov hukmi chiqarish uchun asoslar yozib qo'yildi, ko'rsatib qo'yildi. Ayblov hukmi taxminlarga asoslangan bo'lishi mumkin emas. Faqat sudlanuvchi uchun jinoyat sodir etishda aybli ekanligi sud muhokamasi davomida isbot qilingan taqdirdagina chiqariladi. Sud muhokamasida isbot qilingan taqdirdagina chiqariladi. Endi men yana bitta qonunga murojaat qilmoqchiman. Sudlar to'g'risida qonun bor. Sudyaning majburiyati bor. Bunga asosan 62-chi moddada ko'rsatilgan. Fuqarolarning huquq erkinliklari, sha'ni, qadr-qimmati hamda mol-mulki, korxona muassasalari va tashkilotlarning huquqlari hamda qonun bilan qo'llanadigan manfaatlarni himoya qilinishini ta'minlashi lozim. Sudyalar odobiga har qanday xatti-harakatda o'zini tiyishi lozim. Qonuniy aralashishga urinishlarga qarshilik ko'rsatishi lozim. Mayli, shularga hammasiga sudyalar balkim qarshilik qilolmayotgan. O'z manfaatlar to'qnashuv yuzaga kelgan taqdirda o'zini o'zi rad qilishi va sud protsessi ishtirokchilarini xabardor qilishi lozim. Mar to'plashib ket, qo'limdan kelmaydi deb, o'tkazib yuborib boshqa sud ko'rsin, xolisona ko'rsin shu narsani. Men buni haqqini talab qilayotganim yo'q, buni haqqini yegan joyim yo'q. Opa, men uchun shu yerga shu jabrlar qolmasin. Shu tuhmatga qolib ketdi. Shu tuhmatga qolib ketdi shu ukam. Birgalik ishongan demak. Ishonganlar uchun qarzdorga. Hozir kunda shu qarzdorni opam eshigi taqilib kelyapti. Men uchun opam hozir qaysidir ma'noda jabrlanmoqda. Men iltimosim nima? Iltimosim shuki, haqqoniy, qonuniy belgilangan mana sudyalar to'g'risida qonundor, jinoyat kodeksi bor, O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasi bor. Loqar shu konstitutsiya degan oddalarga iltimos qilana bir vijdonan yondashishdi. Men fuqaro, eng qiziq holat, ikkita fuqaroning orasidagi bo'lgan holat jinoyat ishiga darajasiga ko'tarilgan. Na asos, na isbot, na boshqa bir faktor bor. Fuqaroviy tartibda ko'rib chiqilish kerak bo'lgan. Men unga baho berishga haqli durmasman, lekin mantiqan o'yladi, qarz berganman deyapti. Men qarz olmaganman deyapman. Qarz berganing isbotlab beribdi, bironta holatda isbotlab bera olmayapti. Lekin shunday aybdorman. Vaholanki, yangi tahrirdagi konstitutsiya bo'yicha aybdor o'zini oqlashi shart emas va aybdorning ayblanishi uchun yagona dalil uni o'zini tan olgani bo'lsa, u ham buni ayblashga asos bo'lmaydi deb konstitutsiyamizda yozib qo'ygan. Hurmatli raislik etuvchilar, Toshkent viloyati sudyalari, fuqaroni Shamsiyev Olimjon agani emotsiyalarni to'g'ri tushunishga harakat qilamiz. Sababi bu ish 2 yildan buyon odamni tinkamadorini quritib tashladi. Birinchi marta 3 yil, sentyabrgacha 3 yil. Apellyatsiya birinchi marta apellyatsiya tartibida ko'rib chiqilgan sudda
sudda ishtirok etuvchilarning 99% ishtirok etdi. Taraflarning 10 ta guvohdan 11 ta da'vogar to'liq ishtirok etdi. To'liq video yoki audio yozuv formatda o'tkazildi. Taraflarning to'liq ishtiroki bilan o'tkazildi sud. Bitta oqlandingiz. Eng qiziq joyi, keyingi sudlarda da'vogar guvoh ishtirok etmagan, audio video yozuv ishtirok etmagan sudlarda barchasi yutqazdi. Yutqazib kelmoqda. Sizga ham qiziqmi? Eng qiziq holat, men hozir bu murojaatim bilan hurmatli rahbariyatga umuman ommaga bu tizimga nisbatan emas, ma'lum bir sudyalarni qonunga bo'ysunishi lozimligini, shu qonun bilan belgilab qo'yilgan o'ziga yuklatilgan majburiyatlarni istiqbolidan adolatli bajarsa, bu holatga men kelmasdim. Ijtimoiy voqea chiqishga hojat qolmasdi. O'zim ham shu jamiyatda, shu davlatda yashab kelaman, ishlab kelaman. O'zim qo'limdan kelgan hissamni har qanday farovonlikka qo'limdan kelgan hissam qo'shishga harakat qilaman. Lekin mana bu bo'layotgan holatlar hozir hech qaysi bir mantiqqa, hech qaysi qonunga, men qonunchilikka kirib ichiga o'qib o'zim hayron qolyapman. Yana bir qiziq holat xayolimdan ko'tarilibdi. Oqiruv hukmidan keyin suddan chiqib ketayotganimizda eslasangiz, jabrlanuvchi keldi oldimga. Rahmat xursandlik jabrlanuvchi. Qo'lim qattiq qisilib, yaxshi o'ngan bo'lgan bo'lsa uzr aka. Men uzrimni aytib qo'ymoqchiman. Da'vogar uzrini so'rab, ya'ni bundan nima tushunsa bo'ladi? Yo'q, da'vogar shu narsaga majbur bo'lgan yoki qaysidir holat uni shu yo'l yurishga majbur qilgan. Bundan yana bitta narsani to'g'ri tushunsa bo'ladiki, men da'vogar shu kungacha ishtirok etib kelmayapti. Bironta sudda, men kassatsiyada, men apellyatsiyada, men hozir tartishdi. Demak, da'vogar. Lekin siz aytdingiz, da'vogarga demak kerakmas ekan-da, unda kimga kerak? Behrujon, yuqoridagi hozirgi aytib o'tilgan emotsiyalarga endi ahamiyat bermaysiz. Maqsad bitta, adolat qaror topishdi. Shu adolat qaror topishdi, avvalambor muhtaram prezidentimiz, shu jumladan Oliy sudni tegishli raislari, mutasaddi rahbarlari, shu bilan birgalikda sudyalar oliy kengashi hay'ati bor. Ulardan iltimos qilib qolardim. Sudyalar vijdonan, adolona, oqilona shu narsaga munosabat bildirib, qonuniy ko'rib chiqilsin. Qonunda hamma narsa qisqa lo'nda yozib qo'yilgan. U yerda kimnidir aybli qilish ham, aybdor qilish ham hammasi tartibi belgilab berilgan. Boshqa iltimosim yo'q, shu iltimosim. Mana hamma qonun osti hujjatlarida ko'rsatilgan har bitta hujjatni ko'rsatib qo'yildi. Qanday holatda nima qilinish kerakligi. O'shanga shunday xosa, o'zi shunday hamma narsa elidan ko'tariladi. Aniq tiniq ravshan bo'ladi. Iltimosim shu. Hurmatli muhtaram bir boshimizdan, yana bir bora Oliy sud raisidan, Oliy sud sudyalar oliy kengashi rahbariyatidan iltimosim shu. Sudyalarni bundan buyon qaysi holatda bo'lishidan qat'iy nazar, shu amaldagi qonunchilikka rioya qilgan holda adolona, oqilona ko'rib chiqib, o'zlarining munosabatlarini bildirsin. Menga o'xshaganlar balkim bordir, balkim yo'qdir. Bahona o'zi kerakli idorada o'zi beradi. Olim aka, men 3-chi chiqishimizdan keyin katta o'zgarish bo'ladi deb umid qilaman, chunki bizdan chiqadigan, ya'ni Elpowerdan chiqadigan videoni eng tepadagi rahbarlarni o'zi ko'rishidan ham umid qilaman. Buni guvohi ham bo'lganman. Xudo xolasa, ishingiz qonuniy ko'rib chiqiladi va haqiqat qaror topadi degan umiddaman. Rahmat. Men murojaat kurashdan to'xtamaymiz. Rahmat. Men murojaatimni eshitganingizga sizga rahmat. Rahmat sizga. Rahmat.